O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tibbiy sanitariya sohasida kadrlarni tayyorlash va uzluksiz kasbiy rivojlantirishning mutlaqo yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatdan o'rin olgan vazifalar sohaga malakali kadrlar tayyorlash, tibbiyot xodimlariga bo'lgan ehtiyojni qondirish, tibbiy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishda qator yangiliklarni o'z ichiga olgani bilan ahamiyatlidir. Qarorda belgilangan chora-tadbirlarning mohiyati haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Hech kimga sir emas, yaqin tariximizda kasb-hunar kollejlari bitiruvchilarining 100% ish bilan ta'minlanadi degan gaplarni ko'p bora eshitganmiz. Amalda esa bu statistika va raqamlar ortidan quvishdan boshqa narsa emasdi. Ayniqsa tibbiyot kollejlarini tamomlagan yigit-qizlarning to'laligicha ish bilan ta'minlanishini tasavvur qilish ham qiyin edi. Bu esa sohaga qiziqqan yoshlarning shijoatini pasaytirdi. Bugungi dunyodagi vaziyat pandemiya sharoitida o'rta va kichik tibbiyot xodimlariga, sanitar shifokorlarga talab va ehtiyoj yuqori ekanligini ko'rsatmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tibbiy sanitariya sohasida kadrlarni tayyorlash va uzluksiz kasbiy rivojlantirishning mutlaqo yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori aynan shu ehtiyojlardan kelib chiqib, tibbiy sanitariya xodimlarini kasbiy rivojlantirish tizimini yaxshilash, tibbiyot tashkilotlari, ayniqsa birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarini professional mutaxassislar bilan ta'minlash, tibbiyot ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilarining mavqeini oshirish, shuningdek 2019-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasining sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasida belgilangan vazifalarni izchil amalga oshirish maqsadida qabul qilindi. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan imzolangan ushbu qarorda bugungi kunda tibbiyot sohasida butun dunyoda kechadigan mana shu zamonaviy bilimlar va tibbiyot kadrlarini tayyorlash, bugungi kunda umuman tibbiyot xodimlariga oldiga qo'yilgan vazifalarni yechishini bir yangi bosqichi sifatidagi vazifalar belgilangan. Biz qanchalik chiroyli binolarni tibbiyot tizimi uchun qurib bermaylik, qanchalik uni zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlab bermaylik, lekin tibbiy yordam sifati mana shu tibbiyot kadrlarini malakasiga, ularni salohiyatiga bevosita bog'liq. Qabul qilingan bugungi qarorning ahamiyatli jihati shundaki, u tibbiy ta'lim tizimini barcha jabhalarini o'zining ichiga oladi. Ya'ni o'rta tibbiy ta'lim tizimidan boshlab mana shu kollejlarda tibbiy ta'lim tizimini qanday amalga oshirishdan boshlab tibbiyot oliygohlarini, tibbiy kadrlarni mana shu diplomgacha, diplomdan keyingi ta'lim tizimiga va hamda ularni kasbiy rivojlantirish, uzluksiz tibbiy ta'lim tizimi bilan qamrab olish masalalariga qaratilgan. Butun jahonda kuzatilayotgan koronavirus pandemiyasining tarqalishini oldini olishga qaratilgan bir qaror deb qarayman. Bu qarorda asosan mana shu tibbiy ta'lim sohasidagi yangi kadrlarni tayyorlashda jahon standartlariga amal qilgan holda yetuk mutaxassislarni tayyorlash, shu sohada ta'lim berayotgan professor o'qituvchilarni mavqeini oshirish mana shu qarorda ko'rsatib o'tilgan. Qarorga muvofiq 2020-2021 o'quv yilidan boshlab mamlakatimizdagi 47 ta tibbiyot kolleji Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlari etib qayta tashkil etiladi. Jamoat salomatligi bo'yicha texnikumlarimiz asosan birlamchi tibbiy sanitariya yordami tizimida faoliyat yuritayotgan o'rta tibbiyot xodimlarini tayyorlash, jumladan yangi yo'nalishdagi xodimlarni aynan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga va mana shuni inson salomatligini muhofaza qilish va uni qo'llab-quvvatlab turishga qaratilgan tibbiy xodimlarni tayyorlashga xizmat qiladi. Qaror asosida joriy etilgan muhim yangiliklardan biri Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlarini muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar o'z sohasiga mos tibbiyot oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kirish imtihonlarisiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida ikkinchi kursdan o'qishni davom ettirish huquqiga ega bo'ladi. Bu esa mana shu tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlashda uzluksiz tizimni yaratadi. Uzluksiz tizimni yaratilishi esa bevosita bosqichma bosqich, eng quyi bosqichlardan yuqori bosqichlarga tomon harakatlanib, yetuk tibbiyot kadrlarini shakllantirishda imkoniyatini yaratadi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Hozirgi kunda mamlakatimizda tibbiyot kadrlariga ehtiyoj juda yuqori. Xususan, bu ehtiyoj Yangiobodda 79%, Tomdida 76%, Xovosda 73%, Mirzaobodda 71%, Qiziriqda 70%, Sardobada 67%, Mirzacho'lda 66%,
Yozyovon va Bo'stonliqda 65% ni, Mirishkorda 63, Toshloqda 59% ni tashkil qilmoqda. Qarorda mazkur masala hisobga olingan bo'lib, hududlarning vrachlarga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqqan holda 2020-2021 o'quv yilidan boshlab bakalavriatning davolash ishi, pediatriya ishi va kasbiy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha davlat granti asosida qabul kvotasi tuman, shaharlar kesimida shakllantiriladi. Bitiruvchilarga yashash bo'yicha ro'yxatga olingan joydan qat'iy nazar, qabul kvotasida ko'rsatilgan hududda kamida 5 yil ishlash majburiyati kiritiladi. Avval viloyatlar kesimida mavjud bo'lgan shu kadrlarga kvotalar ajratilish mexanizmi endi bevosita olis hududlardagi tumanlar va shaharlar kesimida kadrlarga kvotalarni ajratilish va mana shu tibbiyot sohasidagi tayyorlangan kadrlarning kelajakda davlat byudjeti asosida o'qib 5 yil davomida ishlab berish majburiyatini olish albatta mana shu kadrlar yetishmovchiligi muammosini hal qiladi. Bir narsani tan olish kerak. Sohaga davlat tomonidan qanchalik e'tibor qaratilmasin, ta'lim tizimiga zamonaviy standartlar joriy etilmasin, o'qituvchi va talabalarning dunyo tillaridan xabardorligi oshmasa, kutilgan natijaga erishish qiyin. Tibbiyot sohasida ham aksariyat talabalarning chet tillarini yaxshi bilmasligi, xorijiy davlatlarda malaka oshirish va tibbiyot sohasidagi ilg'or usullarni o'rganish, yangiliklardan xabardor bo'lish imkoniyatini cheklamoqda. Agar tahlillarga nazar soladigan bo'lsak, tibbiyot sohasidagi bakalavriat, magistratura va klinik ordinaturadagi 35 mingdan ortiq talabalarning atigi 452 nafar yoki 1.3% chet tilini bilish darajasi bo'yicha xalqaro sertifikatga ega xolos. Ana shu omillarni hisobga olib, 2020-2021 o'quv yilidan boshlab chet tilini bilish darajasi to'g'risidagi xalqaro sertifikatga ega bo'lgan talabalarga har oylik stipendiyasiga bazaviy stipendiya miqdorida qo'shimcha to'lov amalga oshiriladi. Xalqaro e'tirof etilgan tashkilotlar reytingida tibbiyot yo'nalishida 1-200 ta o'rinni egallagan oliy ta'lim muassasalarida klinik ordinatura va magistratura mutaxassisligini tamomlagan davlat tibbiyot muassasalari xodimlari lavozim maoshiga mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 7 barobarida, falsafa doktori yoki fan doktori ilmiy darajasini olgan xodimlarga 15 barobarida har oyda qo'shimcha ustama to'lash tartibi joriy etilmoqda. Mana bu qarorda o'sha ilmiy ish qilish o'sha ilmiy ish qilgan odamlarga o'shani rag'batlantirish, undan keyin o'sha tilni bilish, o'sha ayniqsa ingliz tilini yaxshi bilish, chet tillarini yaxshi bilganlarga rag'batlantirishlar ko'rsatilgan. Undan keyin umuman yengicha uzluksiz o'sha malakani oshirishni rag'batlantirish qarorda ko'rsatib berilganki, endi bu shunaqa narsaki, hayotda ikkita narsa bo'lish kerak. Bittasi motivatsiya deyiladi, ikkinchisi kompetensiya deyiladi. Ya'ni doktorda kompetensiya bor, endi motivatsiya paydo bo'ladi. Albatta, bu ikkita narsa bir-biridan qo'shilgandan keyin yaxshi xodim, yaxshi mutaxassis yetilib chiqishi muqarrar bo'ladi. Nafaqat ta'lim berayotgan professor o'qituvchilarga, balki shu ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan talabalarga ham ko'plab imtiyozlar yaratib berilmoqda. Bu yerda ular ingliz, nemis, fransuz tilini shu tillar sertifikatlariga ega bo'lgan holda ularning stipendiyalarining bir necha marta oshirilishi nazarda tutilgan. Hech kimga sir emas, hozirgi kunda jahondagi sanitariya epidemiologik holat va yuqumli kasalliklar tarqalishi hatto rivojlangan mamlakatlar tibbiyot tizimidagi oqsoqliklarni ham yaqqol ko'rsatib qo'ydi. Mamlakatimizda ham epidemiologik osoyishtalik va tibbiy profilaktika sohasida malakali mutaxassislar tayyorlaydigan alohida oliy ta'lim muassasasini tashkil etish zaruriyati yuzaga kelmoqda. Ayni shu maqsadda qarorda jamoat salomatligi va sanitariya epidemiologiya nazorati sohasida alohida tibbiyot oliy ta'lim muassasasini, shuningdek Piragov nomidagi Rossiya milliy tadqiqot tibbiyot universiteti hamda Turkiya Baxchishehir universitetining O'zbekistondagi filiallari va klinikalarini tashkil etish yuzasidan vazifalar belgilab berildi. Qarorga muvofiq 2020-yil 1-sentyabrdan Nukus, Andijon, Buxoro, Samarqand, Urganch va Farg'ona shaharlarida joylashgan tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida falsafa doktori va fan doktori ilmiy darajalarini beruvchi ilmiy kengashlar tashkil etiladi. Shuningdek, Toshkent vrachlar malakasini oshirish instituti tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazi etib qayta tashkil etiladi. Toshkent shahridagi 1-son Respublika klinik shifoxonasi negizida markazning ko'p tarmoqli klinikasi tuziladi. Tibbiyot oliy ta'lim muassasalari mavjud bo'lmagan hududlarda markazning filiallari ochiladi. Bizani xursand qiladigan
joylardan bittasi shifokorlarimizning jahon standartlari bo'yicha malakasini oshirish uchun chet elga borib vaqt ketkizib, mablag' ketkizib o'qishlariga ehtiyoj qolmadi. Chunki o'zimizning yurtimizda, respublikamizda simulyatsion markazlar tashkil etilib va shu markazlar asosida jahon standartlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yilib boshladi. Shuningdek, qaror asosida tuman va shahar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda valiolog, tibbiy psixolog, nutritsiolog, dietolog, farmakolog, kineziolog va reabilitolog lavozimlari kiritilmoqda. Tibbiy psixolog kabi mutaxassislar bundan buyon faoliyat yurita boshlaydi. Bu nima uchun kerak? Aynan mana shu kasalliklarni keltirib chiqarishdagi ruhiy salomatligini muhofaza qilish yoki bo'lmasam sog'lom turmush tarzini ilmiy asoslangan holda aholiga orasida shakllantirish va uni targ'ib qilish ustuvor vazifa qilib belgilab berildi. Shu bilan birga kineziolog mutaxassisligini joriy qilinishi, ya'ni bu kineziologiya harakatlar bilan davolash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni aholi orasida sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash, ya'ni jismoniy faollikni oshirish va mana shu jismoniy faollik orqali qator kasalliklarni davolashga qaratilgan. Shu bilan birga reabilitolog mutaxassisligini kiritilishi nogironlarni qayta tiklash va ularni jamiyatni to'laqonli a'zosiga aylantirishga qaratilgan. Qaror asosida joriy etilayotgan yana bir yangilik soha xodimlarining malakasi bilan bog'liq. Ya'ni shifokorlar har 5 yilda malaka toifasini oshirish bo'yicha onlayn tartibda majburiy attestatsiyadan o'tkaziladi. Birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari tibbiy xodimlarini attestatsiyadan o'tkazish uchun to'lovlar bekor qilinadi. Muhtaram prezidentimiz bugungi kunda sog'liqni saqlash tizimiga, aholi salomatligini himoya qilish masalalariga juda katta e'tibor qaratayotibdilar va mana shu qarorni ham prezidentimiz tomonidan sog'liqni saqlash tizimiga qilinayotgan e'tiborning bir namunasi sifatida ko'rishimiz mumkin va aynan mana shu imzolangan qaror kelajakda tibbiy kadrlarni tayyorlash tizimini tubdan o'zgartiradi. Buning natijasida kasalliklarni profilaktika qilish tizimi, kasalliklarni o'z vaqtida to'g'ri diagnostika qilish, davolash tizimida katta ijobiy natijalarga erishiladi. Xalqimiz boshdan o'tkazayotgan sinovli kunlarda oq xalatli najotkorlar katta jangga otlangan. Kecha-yu kunduz bedor bo'lib, xasta dillarga shifo ulashmoqdalar. Ular orasida akademiklar, fan doktorlari, professorlar, oliy toifadagi shifokorlar, hamshira va sanitar xodimlar bor. Shunday damlarda har birimiz shifokorlarning mas'uliyatli va sharafli xizmatlari qadrini chuqurroq anglayapmiz. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori ham tibbiyot xodimlariga nisbatan yuksak ishonch va e'tirofning yorqin namunasidir.